Bir boshdan so'rashaveramiz. Charchamasdan. Suyimsiz? Charchamasdan. Orzu qilib kelganingizda charchamayapsizmi? Mashalloh. Assalomu alaykum. Ishlarda kattalari o'zingiz ekansiz. Shahzod. Charchamayapsizmi? Samarqandlar tinchmi? Ishlar yaxshimi? Yana 1, 2, 3, 4 bir kishi qoldi. Mirjon qani? Aka, charchamayapsizmi? Ishlar yaxshimi? Baxtiyor Mirjon. Ishlar yaxshimi? Charchamasdan. Qalay? Kayfiyatlar yaxshimi? Suyimsizlar? Yaxshi kelib oldinglarmi? Mana zo'r чётко kelib oldim. Aeroportdan bu yerga. Registratsiya boshlanmadimi? Xudo xohlasa, mana bismillah sekin akalarimiz, inshaalloh chiroyli videolar qilishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat e'tibor uchun, Alloh rozi bo'lsin, hammaga nasib qilsin shunaqangi Angliyaga vizalar chiqib kuzatib borish, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, rahmat. Да, прямой uchgan mazada baribir. Ya, mashalloh. Aka Shahzodbek. Xudo xohlasa, registratsiyaga ketyapmiz inshaalloh. Kuzatib turamiz, duo qilib turamiz. Akalarimiz yo'llari ochiq bo'lsin inshaalloh. Hammaga rahmat. Easy Visa, best of the best. Foydamiz degandan xursandmiz. Boy Birinchi qadamdan. Inshaalloh. Alloh g'oyibidan kel-kelidan bersin. Barakotli bersin. Hamma akalarimiz o'sha registratsiyada шустрый bo'lib erta kunda mana. Hamma o'zi kelibdi o'zi. Eh, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga rahmat. Inshaalloh. Otabek akamga, Marjon aka, hammaga salom ayting, a, Mirjon. Rahmat. Xudo xohlasa. Tarafdan juda odam ko'p hali. Inshaalloh, xudo Men xohlasa. turishibdi ular. Bo'ldi, uchrashaveramiz. Video qilib tashlayveraman ularga. Xudo xohlasa. Borib olib, yetib olgandan keyin, ha, aeroport Londonga tushib, обязательно bitta video qilib chiqaveramiz. Xudo xohlasa, mana. Ikkalamiz kirib ketishyapti. Bo'pti, bye bye. Xudo xohlasa, inshaalloh yo'llari ochiq bo'lsin. Juda ham xursandman. Mana mani mazza qiladigan joyim mana shu joyda bo'ladi. Vizalari chiqib, biletlarni olib, o'sha mana tushgani, uchib ketishadigan kuni, kuzatgani chiqqan kuni mazza qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga Angliya vizalari kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib olasizlar, foydamiz tezda qilsamiz. Hammaga rahmat. Easy Visa, best of the best.